Dadangiz fuqarolikni olganlarida siz ham ancha xursand bo'lganmisiz? Judayam xursand. Qanday bo'ldi, eshitib qanday bo'ldi sizda shu? Shu xursand bo'ldik hammamiz. Oilaviy bir katta bayramga aylanib ketdi desak ham bo'ladi. Men Shermatova Hanifa. Biz shu O'zbekistonga 2000-yillar kelganmiz ota-onam bilan. Biz singlim bilan Tojikistonda tug'ilganmiz. Ikkita ukam shu O'zbekistonda tug'ilgan. 2000-yillar kelganmiz shu yerga. Shu doimiy yashash uchun. Ota. Kelganimizdan keyin bog'chada, maktabda, kollejlarda shu yerda o'qiganman. Shu yerda turmushga chiqdim. Shu yerda farzandli bo'ldim. Hozirda men O'zbekiston Respublikasida fuqaroligi bo'lmagan shaxslar uchun yashash guvohnomasida yashayapman. Farzandlarim bilan yashab kelmoqdaman hozirda. Lekin hozir shu paytgacha hali bunaqa muammoga duch kelmadim. Chunki Ishga kirishga harakat qilib ko'rdingizmi? Ishga kirishga yo'q, men chunki davlat ishlarida ishlamadim, xususiy korxonalarda ishladim. U yerda endi pasport unaqa muhim bo'lmadida, so'ralmadi uncha. Pasportda muammo bo'lgani yo'q lekin. Честно, aytolmay qoldim, o'zbek tilini. Fuqaroligi bo'lmagan shaxslar uchun ko'p joylarda katta miqdordagi kreditlar ajratilmaydi. Ishga kirolmayapti ekan degan eshitmaganman-ku, lekin kredit bo'yicha ko'p joylarda muammo bermaydi. Shularni eshitganman. O'sha pasport anaqa kredit bo'yicha muammo bo'lishi mumkin. Men Tojikistonga bormoqchiman. Nimaga? U yerda qarindoshlarim bor. Fuqarolikdan olish niyatim shu ko'proq, nima deydi, imkoniyatlar bo'ladi deb o'ylayman. Avvalambor shu tug'ilgan joyimga borib qarindoshlarimni, yaqinlarimni ko'rish niyatim. Bir necha shaharlarga chiqib aylanib kelish niyatim bor. Xudo xohlasa ishlash niyatim bor. Hozirgi fuqaroligi bo'lmagan shaxslar uchun pasportimiz hech qayerga chiqishga imkoni yo'q, ruxsat yo'q. Faqat O'zbekiston hududida yashash uchun berilgan. Qiyinchilik bo'ldi. Endi ota-onamni pasporti u paytda hali BG edi-da, fuqarolik bo'lmagan shaxs edi. O'sha paytda ko'p dokumentlar yig'ilardi, ancha qiyin bo'lgan. Tez berilmasdi-da, ko'p dokumentlar so'ralardi. Keyin shu 25 yilmi olmay yurdida, 25 yil. Dadam. Shu O'zbekiston fuqaroligiga hujjatlarni yig'ib topshirdim, Xudo xohlasa. Hujjatlar tayyor anaqa bo'lgandan keyin topshiraman. Uzog'i 5 oyda keladi deyishdi. Dam olish bo'ladi. Olmadim ekanmi? Yaqinlarim. Fuqarolikni olganimdan keyin o'zimni shu birinchi navbatda ishga kirish, davlat ishiga kirish niyatim bor. Keyin mana shu O'zbekistonda yashayotgan fuqarolar bilan teng huquqli qaysidir ma'noda, ular erishayotgan, ular ega bo'lgan imkoniyatlardan men ham to'laqonli foydalana olishimga, hamma duch kelayotgan muammolarimizga eshik ochilardi. Farzandlarimiz voyaga yetkazib, ularni ham shu el yurtga naf tegadigan biron bir kattaroq lavozimda ishlaydigan insonlar bo'lib tarbiyalashga, o'qitishga, kerak bo'lsa chet ellarda o'qitishga harakat qilib, tarbiyalab, shunaqa niyatlarim bor. Haydaymiz o'g'lim, bebim. O'ting, o'ting. Hayda, hayda. Hayda, hayda Mo'minjon. Hayda. Foydam tegadi baribir. Ikkita farzandni voyaga yetkazyapman. Ularni bu O'zbekistonimizga, vatanimizga kerakli inson qilib tarbiyalashga harakat qilyapman. Xudo xohlasa, fuqarolikni olsak, ko'p niyatlarimiz bor. Avvalosi yaxshi ishlarga kirish, mana xo'jayinim bilan o'sha oilamiz uchun harakat qilish. Eng birinchi navbatda shu bolalarimizni kelajagi uchun, yaxshi o'qishga kirishlari, yaxshi ishlarga kirishlari uchun, yaxshi yashashimiz uchun yo'l ochiladi deb o'ylayman. Ha, Xudo xohlasa, fuqarolikni olsak, sen ham, men ham ishga kirib, bu kunlar ham o'tib ketadi. Xudoni sinovi, o'ylanma, siqilma. Ishga kirib ketamiz, Xudo xohlasa. Ha. Xudo xohlasa, harbiy bo'lib, yaxshi joylarda o'qib, aka ukalar zo'r bo'lib, yaxshi o'qishlarda o'qiydi o'g'lim. Ha, askar bo'lasizmi siz? Askar bo'ladimi endi Muhammad Rizo o'g'lim?